Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqozlari va chorva mol ishqozlari, simental ishqozlari. Bugun mana haftaning juma kuni, hammani kirgan juma ayyomi bilan tabriklayman. Bugun 16-oktyabr. Biz Farg'ona viloyati Oltiariq tumanidamiz. Bugungi de syomkamiz sotiladigan mana simental buzoqchilari, novvoschilar va xunajinchilar haqida bo'ladi. Ishqozlariga mana spesialni syomkaga qilgan keldik. Videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimizni yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Va kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa, videomizni kuzatib boradigan bo'lsangiz, ekraningiz o'ng tomonida, pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yiroqlashmang, like deb bosib, podel saqlashadigan umiddamiz. Ashaddiy muxlislarimizdan iltimos. Qani biz boshladik. Seri 10. Mana hurmatli obunachi, video syomkamizni boshladik. Hozir mana o't berish, ozuqasini berishyapti. Mana hozir silos bilan bedani maydalangan chiqarib, mana tashlashdi. Unda kepaysib berishar ekan. Seri 10. Mana bunda bu yerda ozgina silos bor, ko'p emas. Ozgina miqdorda keyin somon beda, ha, üstüge ki seri onu sep bir şartı. İki mahalli idi mi toga? Ha, iki mahalli. Yertelab, bazı bir yertelab kisi. Ha, yertelab. Kiyin keçik peyden bitti şuna verirler. Bitti iki de, dört de, altı de, sakkız de, on de, on iki de var eken. On iki de, simental, zoçeler. Katta ne, hunacın mı bunu? Katta hunacın. Katta zor eken bana, hunacın. Katta. Yakşı hunacın. Ha. Az ikide mesela çileyde salındı. Pakırçada, pakırda. 10 litrelik, 12 litrelik pakırda. Üçüncüsü. Her gün ertelab 3'te, keçke 3'te yedik. Şimdi daha 12 tasa. Bunlar bir kop. Bir kop. Bir kop yedi. Bir günde bir kop yedi. Sizga sep qo'yganim, addeni suv turibdi mana. Suvni menga olib kelib quyib qo'yishadi. Bo'ldi, ichib yurishadi. Mana. Asosan bu yerda nechta xunajin bor amaki? Hozir bu yerda mana xunajin ekan, ha, katta xunajin ekan. 4 ta xunajin, 8 tasi novvos, ha? Toza simentallar mana, novvoschilar. Narx qanaqa endi bularda? O'zingiz bilasizmi, o'zingiz gapirasizmi? Siz onu bilan narxi qanaqa katta xunajin? Mana uni o'zi qancha? Xunajin endi o'zini olsa. Necha oylik ancha? 5 oylik. 5 oylik. 5 oylik bo'ldi bu. Katta bo'lib qoldi. Katta bo'lib qoldi mana. 5 oylik 10 million kam bor ekan. Bo'lishini yopishtirib aytaring buni. Endi oladigan ishqovoz kelsiz, tortish olaveradi. Ishqovoz kelsa, yana qaysilar xunajin bu yerda? Mana u kichiklar. Bu ham xunajin, ha? Bu qancha mana shunaqalar, kichiklar. Mana 7 million. Mana 7 million kam bor. Novvoschilar qanchadan? Novvoschilar 8 million. Hammasi bir xilda, 8 dan kam bor. Ko'proq olsa bitta joyga. Endi kelishaveramizda. Bitta joyga hammasini olsa 6 yamdan berasiz? Ha, yo'q. Ha? Hammasi. O'zimiz undan balatroq olganmiz. Qanchadan berasiz? Bitta joyga olsa novvoschilardan, xunajinlar hammasini bitta olsa. Qo'y qo'ysa yo'q. Tipçi kamtı veren sek. Etliyende ne? Hunacın zor agende. Aşk hunacın. Hemen sağlam ha? Ayıbı yok ha? Ayakları, közleri hemen yakışı kuruyordu ha? Yiyiş, yiyiş, içi zor. Gel borçumun gömene. Kepeği diye atana. Hüddü ben şokolatta bakılardı bula. Silos, somon ve bedel meydelengen ama zirabilgen üzerine üstüge. Ana. Şu seri 10, köpçü seri 10'da kipeydiydi. Seri 10'da şimdi buğdaydı, en ahırki sordu. Keçki ben namlayız? Keçki peyetki somonla bir de aralaşmasını veririz. Silos verilmeydi, geç. Onun köprü alıgı için, hani kuru alıgı için şey nama bulattı. Çünkü gitse namlayamız suda. Ki yine üstüge maaş hazır gidiyor.
Bir mahal silos idi xolos da endi bular ha. Bir kuni qani nechta press idi bular? Ertalab kechkisan shu 12 tasi. Ertalab kechkisi bir 3ta press esa kerak. 3ta press idi. 3ta press beda idi degan mana. Bedamiz bitta press hozi. Beda aralashmas. Beda somon hammasi bo'lib ha. 2ta press bo'lsa ham nima somon beda bitta somon hisobida. Ha, bitta somon 2ta beda idi aralashmas. Bedani alohida o'zini ham beramiz-da. Oshanga beda chi ko'proq ketdi. Hozir ham aytdi 70% bedasi bor. 30% somoni bor. Buni keyin ko'pchilik oladi, voha tarafdan cho'ldan qo'yib yuborib, mollarini ham boqsa bo'ladimi deyapti. Bo'ladimi? To'ymaydimi? Mana shu holatda bo'lib qoladi. Mana shu biz mana olganimiz mana shu holat bo'lib qoladi. Mana o'zimizniklar eski holati degani ko'ring, yana ana shular ham o'sha juda o'g'yapti. Shundan battar edi. Mana ular ha? 3 oyda 2.5-3 oyda mana shu holatga keldi. Mana shular ham aslida shulardan teng katta. O'sha firmadan keyin mana shu bitta firmadan bitta tug'ilgan hammasi. Bu oldin kelgan frosta. 2.5 boqdilar. Bu yangi kelganlar. O'shinlarga xonajimi katta ham? Mana shu ham o'sha bilan birga kelgan. Mana shu xonajini. Eski partiyalar ekanda. Kichkina pachalar bizga qolgandan keyin hali tallan olib ketishgan. Mana shu o'g'irlar bizga qolganda biz shunaqa qilib o'g'nab nima qilib qo'ydik mana 2.5. Ha, bo'ldi tushunarli. Bular hozir yangi kelganlar, ichida 2ta 3tasi eski partiyadan qolgan ekan, mana ko'rib turganlaringiz. Yaxshi bo'libdi. Buni qo'yib yuborib, o'zimiz jaydarmonlar bo'lib dashga chiqib boqsa to'ymaydi ekanda, bu narsa. Mana shu holat bo'lib qoladi. Bularga asobi ko'p yeydi bular. Ko'proq yeydi. Hozir mashinaga kunjara aralashtirsa bo'lmaydi, bo'lmaydi mashinaga. Hozir kunjara tushunadi qiladi. Bularga? Chacha bor. Shu 6 oylikdan o'tgandan keyin bersam bo'ladi. Bular necha oylik eng yoshi necha oylik? Hozir 2 oylik, shu 2ta xonajini bor. 2 oylik qolgancha. Bitta xonasi, bitta novvasi bor, 2 oy. Qolgani 3-4 anaqa, 3-4 oy. 2 oylikdan 4 oyliggacha ekan. Eng kichkinasi 2 oylik, qolgani 4 oylik. 2 oylik. Mana shu kelasa, xonasi novvasimi? To'ymayapti. Istigan to'ymagan. Bular necha kun bo'lib kelganizga? 5 kun bo'ldi. 5 kun qarovsiz qolgan ekanda. Bular ham xuddi shunaqa bo'lgan ekan, hurmatli obunachilar. Bulardan ham bacha bo'lgan. 2.5 oyda shunaqa bo'lgan. Qolib ketganda. Oldingi partiyada biri olmagan. Ha. Qolib ketgan. Hozir mana ancha o'ng'alib qolibdi mana. Zo'rib qoldi. Zo'rib qoldi. Nomerda aytingmi bo'lmasa nomeringizni? 99-lik. 432 67 87. 437 32. Ha, 432 67 87. 67 87. Kommentariyada so'rasalaring, nomerlarni beramiz, mabodo o'chib bo'lib qolsa. Tashib beramiz. Ikkinchi nomerni ham ayting. 90-lik 277. 90-lik 277. 87-89. 87-89. Telegram o'shanda. Telegram shunda. Dastavkalari qanaqa bormi? Yo'q. Dastavka yo'q. Shetda sotamiz, shetdan. Ammo mashina bor, topsa bo'ladimi? Hamma shaharga bor bizdan. Luboy shaharga, Samarqand, Buxorodan ko'proq so'rashadi-da. Luboy shaharga bor. Luboy shaharga bor ekan, aloqaga chiqsangiz, mashinadan topib berishadi. Ikkita desa. Ulardan o'y, rosa ko'tlari keng bu mollarni. Sorti zo'r. Hozir. Ana 12 ta bor bu yerda. 4 tasi xonajin. 2 ta xonajini katta-katta qilib qo'ygan mana. Ish qovozlari olaverasizlar, xudo xolasa. Ana sementallar orqa tomonda mana. Bular orqasi keng ekan mana. Faqat qarovsiz qolgan 1-2 oyda xudo xolasa zo'r qoladi. Buni xonajin ekan. Buni ham xonajin 2 ta. Ha. 4 ta xonajin bor. 4 ta xonajin. Ha. Bu ona bitta xonajin. Kattasi, kattasi mana shu ekanda, ha? Mana xonajinlar. Novo sob qo'yganda mana shu. A, bular undan ham kuchli bo'ladi. Bo'ladimi? O'zgarib ketadi xudo xolasa. Mana xonajin ekan, bitta xonajin, 2ta, 3ta xonajin va eng chekidagi 4ta. 4ta xonajin mana. 5 Beda kuchli demoqchimisiz? Beda buzuqlar kuchli. Shu hurmatli obunachilar, shuning bilan video syomkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Aloqaga chiqaverasizlar. Yo'ldaqi berishadi, kelishasizlar. Xolasangiz xonajindan. Ha, Ravshan akamizga salom. Mana shu akamizga telefon qilishgan ekan.
Chechenistonda ko'rishgan ekanmiz-da, Chechenistonda ishlashar ekan, Ravshan akamiz bizni ko'rib turgan bo'lsa, akas, rahmat bizga haqiqiy ashaddiy muxlisimiz ekan. Akamizga telefon qilib, iltimos salom aytib qo'ying degan ekan. Salomat bo'ling aka, salomingizni qabul qildik, yetib keldi mana. O'zlari nimadan? Andijondan dedingiz-a? Andijon Asaka tumanidan Ravshan akamiz tomosha qilishar ekan. Juda bizga ashaddiy muxlisimiz ekan. Salomat bo'ling aka, assalomu alaykum, yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Hurmatli obunachilar, shuning bilan video cho'mkamiz o'z nihoyasiga yetdi. Kamchilik, xatolar bo'lsa, uzr so'raymiz. Yoqqan bo'lsa, like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi video cho'mkalarimizda ko'rishguncha.